Do'stlar, ko'chada yomg'ir yog'yapti. Men bo'lsa hozir sizlar bilan shunaqa shokoladniy San Sebastian yeyman. Qaranglar, клубника lar qanaqa chiroyli, ko'p bo'lib turibdi. Bunaqasi faqat Chokotamda bo'ladi. Бельгийский shokoladlarni quyib olamiz. Issiqqina бельгийский shokoladlar bilan bunaqa havoda zo'r ketadi, ishonaveringlar. Biz qizg'anib o'tirmaymiz. Shokoladlarni, клубника larni shunaqa добрый qilib beramiz. И mana. Ko'ryapsizlarmi? Mazasi просто супер. Mayligini ko'ryapsizlarmi? Shokolad крупный larni olib, bundoq qilamiz. Gapirish mumkin emas. Bitta yeb ko'rish kerak. Ayniqsa bunaqa yomg'irli havoda zo'r ketadi. Shunaqa yumshoq.